Polvon kelyapti mana. Deraning aka. Zohid polvon. Sen ashxonaga kelib, ashxonaga polvon yurib hozir. Birinchi shiyni surasi. Zohid polvon kelib, olamiz. Zohid polvon o'zimizdan. Eng katta revansh. Polvonlar kelyapti. Bo'lmasa. Mana zaft qolgan keldi. Ortalar mana. Mana bugungi davramizga Surxondaryo viloyatidan tashrif buyurgan. Surxondaryo viloyatini qolaversa O'zbekistonimizni birinchi raqamli og'ir vazn toifasidagi kurashchisi Zohid Polvon tashrif buyurgan. Zohid Polvonga hozir biz muhokama qilib o'ylab ko'rib bitta Qashqadaryo viloyatini sharafini himoya qilayotgan yosh ukamiz Shahbaz Polvon bilan kurashtir, Shohruh Polvon bilan kurashtiramiz. Katta zot qo'yamiz. Katta olqishlarimizni egasiga. Darrang kiring. Chiroqchi tumanidan bitta olqishlar bo'lsin Chiroqchi tumanidan.
Onga talab qilib chiqyapti. Zotdop kiring bu yerda. Onga talab qilib chiqyapti. Erkinjon Doniyor Buxoro viloyatidan tashrif buyurgan zo'r palvon 90 kg vazn toifasida milliy kurash talab O'zbekiston chempionatini yutgan judo kurashi bo'yicha birinchi raqamli kurashchi bo'lgan o'z paytida bu ikkalasini zoti to'ydigalar. O'rtoqlar, askar jiyanning nomidan bir ho'kiz, Elmurodov Shuhrat akaning nomidan 100 dollar. Ikkalangni ham omadingni bersin. Allohu akbar. Qo'lingni ber. Ikkalang katta. Yenge biz kohlayamız mı? Yok mu? Tam oluşumuz gerek. Yen tam oluşumuz. Anne var ya. Yenge ortalar. Zahit dağın bana. Zahit'ını verin. Oturu alın. Kim takip edin? Sen falan. Oturu alın. Zorsuz. Oturu alın. Zahit dağın çağırı bastı. Zahit dağın zahit'ını verin. Boshqa bitta bilan chiqishni imkoniyati yo'q. Kurashadi, parvonlarni agar olishmayman, men bugun to'y deb kurashlar desa, insofga qarab o'zlari atamalarni beradi. Bizni shartnomamiz to'y deganlar bilan shunday. Alisher bo'lar, Alisher. Ha, yo'q, kim boshlamasin? Olsam men birinchi to'q bo'lsaman deyapti. Men ham o'zimni hisoblayman. Endi to'xta. Endi men birovni mashg'ul bo'lishtira olmayman. Menga qara. Nima? Men nima qilay endi? Qashqadaryo Surxondaryo bilan bitta farvon kelgan. Majburlab bo'lishtira olmayman, shohu. Nima qilish kerak? Tavozi yiqilgan palon chiqmaydi. Menga alam qilyapti. Men to'g'ri hurmat qilaman seni. Endi majburlab bo'lishtira olmayman. Mayli, o'tirib tur, o'ylab ko'ramiz. Prosedura bo'lyapti. Endi o'ylab ko'ramiz. Bermadi-a? Bizde kurashimiz